Mahmudjon Boroyev xalqaro press klub muxbiri. Savolim Sherzod Hikmatullayevichga. Bilamizki, bugungi kunda har qanday soha albatta qonunchilik hujjatlari bilan tartibga solinishi kerak, buni bilamiz. Ammo bugungi kunda energetika sohasining ayrim tarmoqlarini tartibga solib turuvchi qonun hujjatlari mavjud emas. Va aynan ana shu tarmoqlarni huquqiy poydevorni mustahkamlash yuzasidan qandaydir ishlar amalga oshirilyaptimi o'zi? Albatta. Har qanday sohani tartibga soluvchi qonun va qonun osti hujjatlari davr talabiga muntazam ravishda moslashtirib borilishi bu hech kim uchun sir bo'lmagan narsa. Bugungi kunda biz elektr energetikasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonunini qabul qilganimizga 13 yil bo'ldi. Ya'ni 13 yil avvalgi qonun 13 yil avvalgi davr talablariga moslashtirilgan. Shuning uchun mana shu qonunni yangilash maqsadida biz Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Jahon banki hamda Osiyo taraqqiyot banki ko'magi asosida 13 nafar xalqaro ekspertni jalb qildik va ular bilan birgalikda qonunning yangi redaksiyasini ishlab chiqdik. Bugungi kunda mana shu qonun loyihasi barcha mutasaddi vazirlik va idoralar bilan kelishilgan holda Adliya vazirligiga kiritilgan. Biz Adliya vazirligi bilan ishlayapmiz. Albatta, bu qonunni o'zicha alohida bir hujjat deb qarab bo'lmaydi. Umuman O'zbekistondagi qonunchilik normalariga mos kelishi, shu bilan birga boshqa qonunlarda ko'zda tutilgan normalarni qaytarilmasligi yoki aytib o'tganingizdek, qaysidir soha qamrab olinmasdan ochiqlik defitsit hosil bo'lmasligi uchun mukammal o'ylashimiz kerak. Bundan tashqari respublikamizda shu kungacha bo'lmagan, masalan, elektr tarmoqlari kodeksi ishlab chiqildi. Xuddi shunday xorijiy ekspertlar bilan. Chunki juda ko'p xorijiy tadbirkorlar, xoh u elektr energiyasini ishlab chiqaruvchisi bo'lsin, xoh iste'molchisi bo'lsin, ularda tabiiy savol tug'iladi. Biz elektr tarmoqlariga ulanishimiz qaysi hujjat bilan tartibga solingan? Nega bir nechta texnik reglament hujjatlar bor, bularni hammasini o'zida mujassamlashtirgan bitta yagona hujjat yo'q degan? Albatta, biz bu hujjatni birinchi qismini magistral tarmoqlariga ulanish tartiblarini ishlab chiqdik. Hozirgi kunda uni ham Adliya vazirligi va boshqa mutasaddi vazirliklar bilan ishlayapmiz va o'ylaymanki, mana shu ikkita asosiy hujjatdan kelib chiqqan holda keyingi hujjatlarimizni ham rivojlantirib boramiz.